E? Nima bo'lyapti? Tashqarida nima bo'lyapti rostdan, dada? Hech narsa bo'layotgani yo'q, azizim. Ki o'yinni davom ettiraylik. Bu tovush nimaniki? Mana bu bombardimon qilayotgan samolyot bor-u. Bombani tovushi. Nima uchun yosh bola bunaqa ma'lumotlar bilishi kerak? Yosh bola bo'lsa agar. Azizim, meni eshit. Agarda sen ushbu tovushni eshitsang, bombalarni va bombardimon samolyotlarni qo'rqmagin, xo'pmi? Agarda bu tovushlarni eshitsang, sen kulishing kerak. Mana shunaqa qil, xo'pmi? Nima uchun? Xo'p, mayli dada. Yaxshi, qizalog'im. Rostdan bomba tushyaptimi deyman bu yerga, tushunmadim. Ular men o'zim boshqacha his qilib boshlagan ekan, bolalar nimagadir. Yuragimda qandaydir bir g'ashlik o'zi. Oo. في طيارة لا قذيفي قذيفي. إيه أنا كنت شديدة من بضحك. طلعت. بضحك واو قذيفي بضحك. Shunaqa bir qisqagina epizod bilan ko'rsatib bera olish mumkinligini, shunchaki men qanaqadir bir navbatdagi horror yoki bir shu qanaqadir bir kutilmagan skrimerli bema'no o'yinlardan biri deb o'ylagandim. Aslida juda tubdan adashgan ekanman. Bu o'yinni ko'rib, hozir bo'layotgan vaziyatni ko'rib, keyin hozir videoni oxirida ko'rgan hayotda sodir bo'lgan videorolikni ko'rib, shuni tushunib yetyapman yana bir marotaba. Men ham sizlardan so'ragan bo'lardimki, shukr qilishni. Mamlakatimiz tinch, yurtimiz tinch, hech qanaqa urushimiz yo'q. Va albatta hech qanaqa bir nolishga yoki armoni borligiga, armon bo'lishi mumkinligiga, noshukurlikka hech qanaqa menimcha bizga sababimiz yo'q.